Hamroki obunachilarimizdan savol keldi. Plastmassa yashiklar ishlab chiqarmoqchigan, lekin qanday uskuna xarid qilish bilmayotgan. Shu akamizga bir maslahat bermaysizmi aka? Aynan shunaqasidan bor. Uskuna kichkina emas, uskuna ancha katta. Shunga yarasha ish sifat ham, samaradorlik ham ancha yaxshi. Plastmassa yashiklarni qoliplarga qo'yib ishlab chiqaradi. Yashiklar qolipdan avtomatik ko'chirib olinadigan robotli qo'llarga ega. Qolip tez va silliq ochiladi. Bu esa mashinaning eskirishini kamaytiradi. Qolipni bo'shatishda katta tebranish muammosi yuziga kelmaydi. Xo'p, nimaga aynan uskunani bizdan sotib olish kerak? To'g'ri, uskunani chetdan mijoz o'zi olib kelsa ham bo'ladi, lekin buni o'ziga yarasha ayrim qiyinchiliklari bor. Masalan, transport chegara xizmatlari uskuna yetib kelganidan keyin o'rnatish kerak. Alohida mutaxassis buni uchun jalb qilinadi. Chetdan olib kelsa, katta ehtimol bilan buni kafolati bo'lmaydi. Bizdan xarid qilsa, bular mijoz uchun muammo bo'lmaydi, shundaymi? Albatta, uskuna o'rnatib beriladi va ishlatib beriladi. Bundan tashqari garantiya muddati ham beriladi. Uskunani xarid qilish uchun shunchaki Akela Group'ga tashrif buyurishingiz yoki quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz kerak bo'ladi.